Ko'pchilik so'raysizlar, tishlaringiz o'zingiznikimi deb. Tishlarim o'zimniki, hech narsa qildirganim emas. Щётка larim Faberlic. Щётка mizga зубная паста bizada новинка, визуальное отбеливание. Mana shunaqa qilib bosiladi. Bunaqa зубная pastalar ko'rganmisizlar? Aynan Faberlicda brend baribir brendligini bildiradi. Mana buni qaranglar. Mana bu bizaga pasta yetarli. Buni rangi nima deyapti? Визуальное отбеливание. Ko'ryapsizlarmi? Ko'pchilik so'raydi, tishingiz namuncha oq, namuncha qattiq ochib kulasiz deysizlar. Mana shu narsa meni kuldiradi. Ko'pchilik so'raysizlar, tishlaringiz o'zingiznikimi deb. Tishlarim o'zimniki, hech narsa qildirganim emas. Щётка larim Faberlic. Щётка mizga зубная паста bizada новинка, визуальное отбеливание. Mana shunaqa qilib bosiladi. Bunaqa зубная pastalar ko'rganmisizlar? Aynan Faberlicda brend baribir brendligini bildiradi. Mana buni qaranglar. Mana bu bizaga pasta yetarli. Buni rangi nima deyapti? Визуальное отбеливание. Ko'ryapsizlarmi? Ko'pchilik so'raydi, tishingiz namuncha oq, namuncha qattiq ochib kulasiz deysizlar. Mana shu narsa meni kuldiradi.